Kim ekan bu qiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom, nima bo'ldi seni? Ko'rmaysan, mashinam yurmay qoldi. Hey! Hey! Ha, uzr, ha. Bo'ldi, hozir 1 minut. Zeynep, mana shu ayu suvda ichib dam olib turing, o'zim to'g'rilab beraman, chiroyli qilib. Ha. Qani? E? Ushlab turasizmi kastimda? Qani bismillah. Vau, agar shu qiz suvni hozir o'tirib ichsa, to'shni uylanaman. Uy, bu qiz otalar so'zini ko'rib katta bo'lganmi? Alo. Aya, sovchilik yurishni yig'ishtiring. Dahshat kelin topib qo'ydim, ishoning. Farosati, kamida Arabistondagi qizlar farosatidan, aya ishoning. Bo'ldi. Bo'ldi, tayyor, yurgizingchi singlim. Rahmat aka, yurdi. Ya arzimaydi singlim, haligi nomer. Rahmat aka, rahmat. Bini arbi. Singlim, a bu bolalarni olib dachaga ketyapsizmi? Yo'q, Tailandga.